Assalomu alaykum aziz do'stlar. Xo'sh, kayfiyatlar qanday? Kun davomida qanday bo'ldi kayfiyat? Agar ozmos tushgan bo'lsa, hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Hozir birgalashib kayfiyatni joyiga keltiramiz va undan-da ziyodaga olib chiqamiz, chunki davramiz qizigandan qizib bormoqda. Biz esa mana shu yaxshi kayfiyatni sizga tilagan holda o'z xizmatimizni boshlaymiz. Diqqat, hazil shou boshlandi. Ketdik. Gummaxona ochdikmi? Mana o'sha gummaxona katta restoranga aylansa. Men bilardim boshqa shuna qilishingizni. Eng muhimi, yotsangiz bizning klinikamizda. Zerikmaysiz. Nimaga bunaqa qildingiz? Men birinchi marta uylanishim bilmasam. Yaqinda uylandim. Ha. Nasa qildingizmi? Nasa qildim do'stim. Vijdoning qiynalmaydimi sen, ha? Qanaqa odamsan, xotin qulimsan, shunchalik qizlarga pul kerakmi? Faqat muhabbat kerakmiş. Hammangizga faqat sihat salomatlik tilagan holda shu bemor shifokor mavzusida bir hazil kelib qoldi. Bittasi shifokordan qabuliga kelib shifokorga: "Doktor, men shunaqangi bir g'alati holatga tushyapman. Shu bir narsalarni gapiraman-gapiraman-gapiramanda o'ylab qolaman. Men haqiqatan gapiryapmanmi yoki xayolimda shunaqa bo'layaptimi? O'ylayapmanmi faqat? Yo'q, gapiryapman. Shuni ajrata olmayman, doktor." 10 daqiqalardan keyin shifokor aytibdiki, boyaga qarab, siz biror narsa gapirasizmi yo mana shu terimlab o'tiraverasizmi degan ekan. Hech kim kasal bo'lmasin, biz esa hazillarimizni davom ettiramiz. Ketdik. Xo'sh, assalomu alaykum bemor. Keling, keling. Assalomu alaykum. Mana keling. Mana ko'rdingizmi, klinikamiz mana shu. Yaxshi, yo'q. Juda chiroyli. Yangi ta'mirdan chiqqan. Yaxshi. Kasallarimiz o'zi yetarli. Yotsangiz mana shunday klinikada yotishingiz kerak. Oha, yaxshi. Klinikamiz eng oxirgi zamon texnikasi bilan jihozlangan. Zo'r, zo'r, zo'r. Shunaqa. Hozir iqtisod tarafdan ham juda yuqoriga qarab ketyapmiz. Narxni yana ko'tardilaringizmi? Yo, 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 yo. Yo'llari bor, usullari bor o'zini. Ha, usullaringizni bilaman. Siz menga dori yozib berasiz, men uncha qilib, men borib siz aytgan aptekadan sotib olaman. Yo, yo, yo. Sizni qaytarib berasiz. Yo, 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 yo. Hech kimni xayoliga kelmagan usullar. Mana hozir ko'rsatamiz. Yangisini topdinglarmi usullarni? Tinmaysizlar. Bemor. Bemor, toping, qaysi qo'limda toping. Ana, ana topolmadingiz. Ko'rdingizmi, topolmadingiz. Ana, endi bu oyam sizga dori yo'q, ana. Topganingizda dori berardi. Ha, topganlarda dori berardi. Topolmaganingizda dori bermaysiz. Eng muhimi, yotsangiz bizning klinikamizda. Zerikmaysiz. Yuring, masiga yengisini ko'rsataman. Voy, qoyli, tushimga kirmaganidek. Bu bunaqa. Yuring, yuring. Xayolimga kirmadi. Mana bu yengisi bo'ladi, qaray. Hammin poraxo'rsa, hammin poraxo'rsa, hammingga pul kerak. Odam tuzalish kerak emas. Odam kasal bo'lsa, o'shandan pul qilish kerak. Bittang kelasan, ikkinchiga jo'n, ikkinchiga kelasan, uchinchiga jo'natar. Hammingga pul kerak, hammin poraxo'rsa. Masa qildingizmi? Masa qildim, do'stim. Yana qachon shunaqa muolajaga kelsam bo'ladi? Ertaga keling. Rahmat. Menga ham kelavering. Rahmat, do'stim. Xohlaganingizda kelavering. Rahmat, do'stim. Kevuri. Maza qildim hem, yere geçildi. Doktor keçirəsiz, assalamu aleyküm. Siz təcrübəsiz kətirə. Maslahat so'raganı kurudum. İnsanını bitti büyürəgini ap təşəsə, oladı mı? Yo, ikkinchi buyrak bilan yashayveradi. Ha, yashayveradimi? Faqat birinchi buyrakni olgandan keyin uni shu qon ketishini to'xtatish kerak. Ha, faqat qon ketsa o'ladimi? Yo, yani o'ladi degan emas, endi doktorsiz-ku, uni tikib qo'yib, bir haligi bir buyrakni, demak, olib tashlagandan keyin ikkinchi buyrakka hamma vazifa tushadi. Ha, yashaydi. Yashaydi. Ha, rahmat. Ha, keyin nima? Narkoz berganda ham o'sha me'yordan o'tib ketmasligi kerak narkoz. Pastga ham tushib ketish kerak emas, yuqoriga chiqib ham ketish kerak emas. Ha, narkoz ko'payib ketsa o'ladi, ha? Obbo, o'ladi. O'tiring, bir odamga o'xshab gaplashaylik, o'tiring. Qayga shoshayapsiz, shuncha havlo qilasiz. Yo, o'tira olmayman. Bemor bitta buyrak bilan poylab turibdi-da. Kech buyrakni olib tashlagandim. E, yuguring, ya. Hozir kiraman. Ha, chopin. Haqiqiy qiziq voqealar hayotda bo'ladi o'zi. Bir kuni tengqurimni ko'chada ko'rib qoldim, sinfdosh do'stimizni. Qo'lida globus bilan ketyapti. Ha, asan o'qituvchi bo'lmasang,
نمی گویم لباس کوتاه رفتنم. خاتم نمی آبایم دیده. خاتم نیم وقت چون میسم یو دیده. آن نمی گویم لباس آبایم رفتنم. من داورم دار بر دنیان کورسند دیپان دیده. اوه خاره. من اشون دقیقا حاضر لر بلنم. میک ایر خاتم آرسته. یهش کیفیت پیدا ورش میکنه کن. بس اسه داومی تامس. کتی. همه کلیم. همه ساکن چونچ کوچه. ها خود دوزه همه پنجرهن کردم همه برنکه اکتن آلدترم من ها اوچ قدم بر اکی اوچ ها برنکه اکنچه اکتن ارتستم من ها خب یا بیاقه قرادم یا محله تنج هیچ کم یک خوشنه قرام یابد ها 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 پنجرهن تایگه خب بوله خب من پنجرهن تایگه ایکنیز دی بایدم ها چشده بولد ها ها گلزارگه دا چشده خب سلامت بلیم رحمت رحمت تابه قسم چشنه خیلی آدم بولم استان بولم هلی نخلی دا پنجرهن تایگه دی ابو اونم بولجه قینته این داملالگی نی بلارم دیم پارا آمسه کلله پارا دن خور کر کلله اوشنگه قلم پلون تلیفون دیت پردنه سکین هرچن که پشک کن یخش آدم اکن هایده ماشینه کتی این کم تله چی بیتاست نه؟ منگی مشنس بولده شون شخص او اولد بولدی نه؟ اولد من مل منگی مشنس خیلی تله منگی مشنس یاخت چرالی کنم آت کزنگی ممن سن تل دیل چند؟ یوی من شخص مل بولد ها کوکاله سلام آمده ده یخشنس دو آدم قرد پرم من نمخواد فرس نه؟ هایین ده کهیم بزه کات ده بگنمز ده اوی تله سی برشو یورمیمز ده بخوزد نه بول نه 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 این بلست کن اقلی سن برکل مکنی رازو بولی اپتی ما؟ رازم سن؟ ما رازم هم یخش کتی اپتی رازم رازو بولیش کری طور دادم طور ها؟ ارواح هم نچه خدرت ملن اینگه تی؟ ها یا سلا رازو بسلا اینجا رازو ادن سیز برچان مخلیسیم سیز ریال نمو؟ ما اون این مخلص ما. همگی ریال یوت خوب، عصب ما بزرگ سیم، خورده ما تو. برسین یوت خوب، عصب ما بزرگ سیم، خورده ما تو. لیکن اون این عصب بزرگ سیم، یک کلام زدم آتش خالق. چون چون اون این مخلص بی قرب ما. عزیز دوستان، حاضر شون عصبی مخلص لاره. سیزگه بود تا سوالم بار انسان گه علم قلدگان نرسه نمه بلسلر من من ده بر فکر بار انسان گه علم قلدگان نرسه بر اکه هنگه کنگل بیرب او ادامنه میخرنه قازانب یگروب یلب خزمتنه قلب کلسه کلوب خفه بوسه خفه بولوب بیمانه لطیفه لرگیم کلوب از این مجبور لب ایشت کن از این عیت بیرون لاتی فنج بسیم خیت کلوب و که خام بلن منش نداز مناسبات نه اون نشتره این دی میخرن قازانه شد اون کلیج عیلنگم پایتین ده او که خان چپ دست بپ چخاد یعنی ایشتن کیت ز قنقلم بالا دادم آنوش نسخ لازم بس ایسه هذل لارم از نه دامی ترامس کتک سنه ورلینگه حاضر رفت تسکینو ده اگر مسلک نسبت لچکاری واردم ملاقه کنگل چنگ بمایده باره ورده سهل قخر بولاده بر قطعی بر حرکت ده بولاده شقال نگ بولاده ملاقه کنگل چنگی ده ورلیگ چکمایده ویجدارن خینال بوله سمه ترشکه مثلا این مسلک بگیم ورلیگه بار باش کشم نه شغلن بار واتا بوانگ نمش که گن سنه ورشه اشم نه شغلن ورلیگه نمه بولیده
chavalo. Unma o'yinchoq qilib yuborishdi. Qo'lingni ko'tar o'g'irlik. Ko'tar qo'lingni. Assalomu alaykum. Mana o'g'ri. Mana bo'lar ekan-ku. Baraka toping. Ana men ham o'g'ri desa bo'ladi ular. Qaysi kun ikkitasi kelibdi, umuman o'g'irga o'xshamaydi. Mana sizda ovoz ham kelishyapti, ko'rinishingiz ham mana chaqqon, chayirsiz. Mana bunaqa bo'ladi o'g'ri degan. Hozirgi o'g'irlar ham bori soxta bo'lib ketdi. Mana baraka toping. Hop, mana qara. Pulni qatta pullar. Tur, o'turasiz. O'tir, bemalol bor. Ha, ishingiz qur. Ya. Baraka toping. Baraka. Bizga muxlislardan har xil qo'ng'iroqlar va o'sha Telegramdan har xil maktublar keladi. Bir yigitdan bir qiziq maktub keldi. Yigit yozyapti. Meni 1-aprel kuni sevgan qizim tashlab ketdi. Va 3-aprel kuni kelib, men hazillashgan edim, 1-aprel hazili edi, dedi menga. Men o qizga yangi qiz bilan tanishganligimni va uni sevib qolganligimni to'g'ri tushuntirdim. Qiz yig'lab-yig'lab qaytib ketdi, dedi bechora yigit. Nima qilardik? Taqdir hammada har xil, biz esa hazillarimizni davom etamiz. Ketdik. Menga qarang, hatto bitta gul ko'tarib kelmabsiz. Hatto bitta gulga men arzimaymanmi? Ko'chadan ketayotganingizda bitta atirgul chiqib qolganda haligini uzib kelsangiz ham mayli edi. Kinoteatrda gapirmasa ham bo'ladi. Qachon tushganim hattoki esimda ham yo'q. Bu nima qilganingiz? Shirinliklarni umuman olib kelmaysiz. Nimaga men arzimaymanmi? Nimaga bunaqa qilasiz? Shoshmang, shoshmang, siz sek napasob gapiring. Sening birinchi uchrashuvda ham shuncha gap bo'ladimi? Sizni hayotga tayyorlayapman-da. Tanimayman men u qizni. Tanimayman u qizni do'mda. Xo'p. Qo'rqmang, men ham sizni hayotga tayyorlayapman. Ketib aylanamizmi? Yuring. Assalomu alaykum. Uzr, kech qoldim. Siz ham kech qoldingiz. Ha, uzr ham shunaqa bo'lib qoldi-da. Xullas, mana to'yga taklifnoma. Nima? To'yga taklifnoma. Men bilardim bir kun shunaqa qilishingizni. Nimaga bunaqa qildingiz? Men sizni deb bilasizmi, qanchadan-qancha boy bolalar, qanchadan-qancha chiroyli bolalar menga gapirsa hammasiga yo'q deb yurayotganman. Men bilardim lekin. Bir kun shu ishni qilishingizni bilardim, shuning uchun yaqinda menga sochi jo'natgan boy bolaga yo'q javobini bermadim. Bu haligi akamni to'yiga taklifnoma edi-da, o'shani bergan keldim. Borsang ota-onam bilan tanishtirmoqchi edim. O'shanga yo'q. Yo'q. Voy. Boy bolaga xop dur. Baraka, yo'q, men hazillashdim. Shoshmin. Qizlarga pul kerakmi? Faqat muhabbat kerakmish. Endi qo'ni qo'shnichilik juda yaxshi bizda. Ba'zida qo'shnilar bilan yig'ilishib turamiz, ko'rishib turamiz. Bir kun bir qo'shnim bilan gaplashganda qiziq gapirib qoldi. Aytadi, bir kun deydi, boshlig'imni xonasiga kirib, stolga burmush urib, "Mani oyligim qachon ko'tariladi? Oylikni ko'tarasizlarmi, yo'qmi? Ya qanaqa noinsof odamsizlar? Ha, ko'taringlar oylikni, biz ham bir odamga o'xshab yashaylik." dedim. "Xo'sh, natijasi nima bo'ldi?" desam, "Hech narsa bo'lgani yo'q. Men gapirgan paytim boshliq xonasida yo'q edi," deydi. Mana shunaqa hazillar bilan davom etamiz. Ketdik.
Yağmur zor ha? Zor. Jamshid, mana qara, qanchadan qancha do'stlar bir-biridan voz kechib ketyapti o'rta. Biz sen bilan necha yillik do'stmiz? 15 yil. O, gap yo. Do'stim, bitta gap aytaymi? Mana shu ertaga bizneslarim yuradi-yu mani, bizneslarim yurib, mana bitta gummaxona ochdikmi, mana o'sha gummaxona katta restoranga aylansa, undan keyin 4 ta 5 ta restoran qurib yuborsak, keyin chet elga borib, chet elda ham restoran qurib yuborsam Xudo xolisa keyin 4 ta 5 ta gostinitsa quramanda, keyin Amerikada, Los Angelesda o'zimni villalarim bo'ladi-yu, zo'r bo'lib ketigimda, zo'r jiplar, pul jaraq-jaraq, pul o'zimga yetib, ortib pulni nima qilayekan degan darajaga kelaman-ku. Ana o'shanda sendan kechaman, do'stim. Lekin ungacha birgamiz, do'stmiz. O'shanga sen hozir gummaga pul to'lab tur, o'rta, men pulim qoladi. Sog' bo'lgin, xo'pmi? Voy do'stim, shunda ham meni sog'lig'im bo'ylaysan. Ikkita dona gummo bersang yetadi, boshqasiz kerak emas. Do'stim. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Do'stim, tuzimsiz. Bir minut, uzr. Qara, xamir olasan, qo'lingni yog'ga botirib olgin. Xo'pmi? Bir-biriga aniq ketmaydi. Xamir bir tekisda, maromida bo'lib kattalashadi. Xo'p, keyin uni yoyasan, yaxshilar. Kim bu aka? O'rtog'im. Oshpazmilar? Yo'q, yaqinda uylandi. Keling, qot. Alo, ha, xotin. Voy, chuchvarani unaqa tugmaydi, xotin. Barmog'ingni uchi bilan ushlaysan, xamir uchun uni aylantirib, shuni bosib qo'yasan, bo'ldi, yopishadi. Ha, choyxonaga hammani yetdingmi? Hammani yetdim. Qara. Hokimni yetdim, saytni yetdim, qutlonni yetdim. Husayn etdim, surat etdim. Yaxshi. Buni hamma bozorlikni lekin husay qilib keladigan bo'ldi. Shu maslahat qilmaysan-da o'rta. Nima farqi bor? Bozorlik kelishki husay bo'lmaydi. Husay o'zim qilaman dedi. Yo'q, o'rta ishonma, u 1 soat kamida 1,5 soat kech qoladi. Nimaga kech qoladi? Maslahat. Husay tez yordamda ishlaydi-yu o'rta. U 1 soat kech qolmasa bo'lmaydi. Shu xayolim kelmabdi-da. Demak, faraz qiling, samolyotda Antalya tayyoragohida qoldingiz. Shu kelyapsiz. Besh yulduzli mehmonxona. Liftlardan ko'tarilib chiqdingiz, sizga qizlarimiz chiroyli xonani kalitini berishdi. Ochdingiz xonani. Kirib keldingiz. Ushbu yigit uyimni nafas oldingiz. Kimlarizni yechdingiz-u? Boshqa issiqda kiyatgan panama shlyapani va yengil liboslarni kiydingiz. Oyog'ingizga yengil shippakni ilashtirib olib oshxonaga tushdingiz. Mehmonxona oshxonasida turli taomlar, 7 iqlimdan keltirilgan mevalar, mana ananas, mandarin, apelsin, olma uzun, kulüpten hey. Şuradan istifal kıldınız. Ağlasınız, az da. Ağlasınız, kıprağı da. Maza kılıp, sekin mihbahane aşkhanasından taşkarıya çıktınız. Dengizden kil yapken hava burnunuzu qitirladi. Burnunuz orqali vujudingizga dengizni nafti yugurdi. Porlab turgan oftobga tikildingiz. Maxsus qora ko'zoynakni taqib, sekin asta qumga oyoq bosdingiz. Nima qildi? Qum ustiga kirdi. Sekin qumni bosib, cho'miladigan joydagi yotoqqa yotib olib, kiyimlarni yechdingiz. Buyoq-buyoqqa qarab, sekin dengiz tomon bordingiz. Oyog'ingizni suqdingiz dengizga. Dengizni suvlari yoqdi. Engashib, qo'lingizda suv olib, badanlaringizga surdingiz. Va bir qo'lda suzyapsiz. Dengizdasiz. Ana shu alfozda
10 kun dam olasiz. Ko'zingiz ochasiz. Rahmat. Tasavvur sayyohlik agentligiga xushdir. Borib dam olgandek bo'ldingizmi? Yashang, yashang. Yengil ta'tilga chiqqaningda ham bir borib kelaman. Yaxshi. O'zingiz borib kelasiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Do'stlarga ham ayting. Dam oluvchilar bo'lsa, sayohatingizni suyuvchilar bo'lsa ayting, kelishsin. Rahmat. Assalomu alaykum. Keldik. Keling, xizmat. Biz haligi qayerga uchamiz? Dubayga. Dubayga. Ko'zingizni yumdingiz, tayyoraga o'tirdingiz. Bir-biridan xushmuomala qizlar sizga joyingizni ko'rsatishdi. Samolyot sekundasida osmonga ko'tarildi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, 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 keling. Rahmat. Keling, keling, yaxshi o'xshamayapsizmi? Keling, keling do'stlar. Haligi yaqinda to'yim bo'luvdi. Ey, muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Rahmat. O'shanga haligi keldingiz. Asaloyiga. Asaloyiga. Qayerga borasiz? Qayerga uchasiz? Qayoqlarni maslahat berasiz o'zingiz? Marhamat, masalan, bizlar Antaliyaga uchish mumkin, Maldiv orollariga uchish mumkin. Yana Tayvanga uchish mumkin. Ha, bo'lmasam Maldiv orollariga. Maldiv orollariga. Ha, ha. Asaloyni o'tkazishga. Ha. Bir oyga. Bir oyga. Bir oyga Maldiv orollariga. Qani, kelin bilansiz. Yo'q, bir kishilik edi. Bir kishilik? Ha. Tushunmadim. Asaloyiga qanaqa qilib bir kishi borish mumkin, ukajonim? Kelin bilan birga bormaysizmi? Yo'q, siz noto'g'ri tushundingiz. Men keliningiz bilan birga qolaman. Oyimni jo'natamiz. Bir oyga. Sizlarga asaloyi, onangizga kasaloyi ekan, bir oy nima qiladi chet elda onangiz? Ular maza qilib bu yoqda dam olsinlar, biz bu yoqda dam olamiz. Dam olging kelsa qo'shnilikka chiqarib yuborib dam olaveradingsan, onani ham bir oyga jo'natasan. Ha? Tarbi mingdan. Ye asaloy qilgan. Ye. Aziz do'stlar, suhbatimiz qizigandan qizib bormoqda. Shuning uchun bo'lsa kerak, vaqt nihoyasiga yetganini o'zimiz ham sezmay qoldimiz. Demak, biz xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha deb yaxshi niyat qilamiz. Albatta, bundan ham chiroyli kayfiyatda siz bilan ko'rishamiz degan umiddamiz. Ko'rishguncha.